Qo'shig'imni shuhratchili voqali yoqsa yoqmasa hamda ummon baribir ummonda. Yangi qo'shig'imni shuhratchili Ummon baribir ummonda. Yoqmasa hamda ummon baribir ummonda. Bugun Ummon guruhining Yakkaxon konsert dasturi, barcha muxlislar nomidan tabriklaymiz. Ishonchim komil, bu guruh tezda taniladi, lekin hozir ham taniqli. Asosiysi bugungi katta imtihon omadli o'tsin. Bundan ham katta konsertlarda birgalikda yurishimizlarni hammamizga nasib qilsin. Bularga faqat baxt, omad tilayman. Ularga tilagim har doim shunaqa omad tilayman ularga. Keyin eng O'zbekiston bo'yicha o'zini kuchi bilan ko'tarilayotgan bolalar hammalariga omad tilayman. Shunaqa ishlashda davom etsin. Umuman baribir umuman. Yangi qo'shig'imni shuhratchili voqali yoqsa yoqmasa hamda ummon baribir ummonda. Yangi qo'shig'imni shuhratchili Ummon baribir ummonda. Yoqmasa hamda ummon baribir ummonda. Bugun Ummon guruhining Yakkaxon konsert dasturi, barcha muxlislar nomidan tabriklaymiz. Ishonchim komil, bu guruh tezda taniladi, lekin hozir ham taniqli. Asosiysi bugungi katta imtihon omadli o'tsin. Bundan ham katta konsertlarda birgalikda yurishimizlarni hammamizga nasib qilsin. Bularga faqat baxt, omad tilayman. Ularga tilagim har doim shunaqa omad tilayman ularga. Keyin eng O'zbekiston bo'yicha o'zini kuchi bilan ko'tarilayotgan bolalar hammalariga omad tilayman. Shunaqa ishlashda davom etsin. Umuman baribir umuman.